Islom aka, pnevmatik olmoqchiman. PCP vazushka olaymi yoki oddiy qayrilib zaryad bo'ladigan oddiy pnevmatik vazushka olaymi? Nimani maslahat berasiz? Ha, bunaqa savollar juda ko'p keladi bizga. Kommentariyalarimizda men o'zimizga ham ko'p telefon bo'ladi. Aka, shunaqa PCP pnevmatik olaylikmi yoki mana bunaqa perlomkali oddiy pnevmatik vintовкаlar olaylikmi degan savollar juda ko'p tushadi bizga. Mana hozir bularni farqini aytishdan oldin sizlarga bularni qanday ishlashi va nimalarda ustunlik taraflari borligini sizlarga bir aytib o'taman. Videoni boshlashdan oldin sizlardan bitta podpiska, bitta like, hali bizda bunaqa pnevmatik vazushkalar ko'plarni sizlar bilan birgalikda obzor qilamiz. Qani unda boshladik. Bizga ko'plab kelib tushgan savollar aksariyati aka, pnevmatikani zo'ri qaysi degan savollar bo'ladi. Pnevmatikani zo'rlari endi bo'lishi mumkin. Narxlari ancha qimmat. 3,5 ming, 4 ming, 5 ming yevrogacha bo'lishi mumkin. Lekin men byudjetniroq variantlarni tavsiya qilishim mumkin. Mana turetskiy PCPlar, mana hozir qo'limda turgan Hudson Factor zo'r chiqqan pnevmatikalardan. Mana qo'limda yana bitta o'sha oddiy perlomka vazushkalarining eng yaxshilaridan bittasi Gammo firmani Gammo Whisper X Vampir modeli. Bu рабочий pnevmatika. Hozirda men sizlarga ko'rsatish uchun hozir oldim buni. Bu pnevmatikalarda tanlashda endi bular ishlashi, misol uchun bu pnevmatikamiz o'sha ichida portion, panjati bor, oddiy temir prujinasi bor, stolni qayrib zaryad qilishning hisobiga tepkini bosganingizda o'qni chiqarib yuboradi. Endi bunisida PCPmizda havo kolbasi bor. Havo kolbasiga 250-230 давление havo, oddiy havo hamlanadi, damlanadi. Buni o'zini zapravka qiladigan 5 litrli ballonlar bo'ladi. U zapravka to'ldirilgandan keyin bunga o'sha havo o'tkaziladi. Mana shu to'ldirilgan 250 bosimli havoni o'z kolbasiga yig'ib turib, orada reduktori bor. Buni ikki xil turi bor. Bu pnevmatikalarda reduktorli va bez reduktorsiz variantlari bor. Men buni farqini ham keyingi videoda aytib o'taman. Bu reduktor oralidan o'tgandan keyin 170, 150 atmosfera havo yordamida o'qimizni stol, mana shu magazini bor. Zaryad bo'ldi, joy ochiladi, magazin joylanadi va mana shu harbiy tortilganda zaryad qilib otilaveradi. Bu pnevmatikalar endi birma-bir ustunlik tarafini aytib o'taman. Pnevmatikada dovush pas bo'lishtirib qo'yiladi ustiga. Dovush pas bo'ladi. Uzoq masofalarga juda ham qiynalmasdan bemalol ursanglar bo'ladi. Magazin o'q sig'imi 20 ta. Bu shu pnevmatikada. Bu pnevmatikamiz 4,5 kalibrli. Pnevmatika og'irligi boringki 3 kg 800 ga yaqin, shu og'irroq bu. Ustida West Hunter optikasi, adashmasam 6x2450. Optika juda ham kuchli optika. Siz hozir ko'chaga ko'rgan bo'lsanglar, kichkina karabinlarga ham, milkashkalarga ham qo'yib otib ko'rdik. Effektini zo'r beradi. Tavsiya qilib qolaman bu optikani. Xo'p, pnevmatikada adacha yo'q, tepinmaydi otilganda. Bu yerda 3 xil положениеda mana ko'rishingiz mumkin. 3 xil положениеsi bor. Bularni mana shuni burash yordamida ligirovka qilib, bemalol otish положениесini ligirovka qilsanglar bo'ladi. Va mana bu yerda ligirovkalari bor. Bu ham o'sha havoni qo'shadi, qisqartiradi, xuddi shunaqa prinsiplari bor. Bu pnevmatikalar endi hozirgi kunda narxi bizda 13 million so'm. 4,5 kalibrlisi, bizda hozir kattaroq kalibrlilar yo'q. Pnevmatikamizda komplektida кейsi bor, magazini bor, mana shunaqa sochkasi bor, o'zining optikasi bor. Bemalol kelib, jamiyatga a'zo bo'lgan bo'lsanglar, ichki ishlardan qurilish ruxsatnomalari bilan kelib, bemalol ketsanglar bo'ladi. Endi oddiy perlomka pnevmatikaga o'tamiz. Oddiy perlomka pnevmatika o'sha tushuntirayotganda g'ayrat zaryad bo'ladi. 4,5 kalibrli optikasi o'sha 45 yilga o'tadigan Bushnell, o'sha maslaga ko'p marta videolarda aytadigan monoblok surilmaydigan. Nastroykani 80% ushlab turadigan narsa mana shu monoblok bo'ladi. Endi bu pnevmatikadan farqini bittada tushuntirib qo'yaman. Albatta narxida. Xuddi shu. Bu pnevmatikamiz ham adacha nisbatan turetskiy vazushkalarga nisbatan kamroq. O'zini zavodskoy gulshtiri bor. Dovush pas chiqadi. Aniqlik nuqtai nazaridan pnevmatikalar orasida yaxshi o'rinda turadi. To'shnisi juda ham zo'r. Qo'lga o'rnatishi ham, yengilligi ham juda ham yengil. Endilikda mana narxini solishtirib ko'raylik. Endi bu pnevmatikamiz hozir sotilgan narxi 2,5 million atrofida sotilgan. Xuddi shunaqa holatdagilarni 2,5 million, 2 million atrofida topsanglar bo'ladi, 5,5 yoki 4,5 kalibrligida. Ustunlik tarafi xuddi shu, narxida xolos. Endi kim imkoniyati bo'lsa mana barjonlar pnevmatikani kattasini olsin servisdan, kim byudjeti kamroq bo'lsa, bemalol mana bu pnevmatikadan olib ishlatsanglar bo'ladi. Bu Hudsonlar PCPlardan
yana ko'plab modellari bor. Turlari ko'p. Misol uchun Kral Puncher bor, Aselkon MX7, 8, 9 turlari ko'p. Narxlari ham shunga yarasha. PCB pnevmatikalar haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsanglar, keyingi videolarimizni kutib qolinglar. Sizlarga pnevmatikalarda reduktorli va reduktorsiz nima farqi borligi haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot beramiz. Bugunga shu. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling.